Ajoyib xushxabar. Ko'pchilik tomoshabinlarimiz yaxshi xabaringiz ham bormi deb kutishgan edi. Mana sizga tezkor xushxabarni yetkazmoqchimiz. Ushbu video rolik aynan siz kutgan xabarlardan biri bo'lgani aniq. Video ostida har doimgidek bir dona like tugmasini bosib qo'ying. Biz esa sizlarga xushxabarlarni tezroq yetkazamiz. Xotin-qizlarga foizsiz ta'lim krediti beriladi. Endi bu xotin-qizlari borlar uchun juda ham yaxshi xabar. Prezidentning 2022 yil 18 yildagi qaroriga ko'ra to'lov kontrakti o'qiyotgan xotin-qizlarga joriy yildan boshlab imtiyozli foizsiz ta'lim krediti beriladigan bo'ldi deyiladi xabarda. Voqealar rivojini biz bilan kuzating, eng so'nggi xabarlarni kanalimizda kuzatib borishni istasangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying.